2009-yildagi 5-iyul Urumchi voqeasida Xitoy kommunistlari tarafidan qutratqulik jinoyati bilan ayblanib, tutqun qilingan Diyorim to'rining qurg'uvchisi Dilshod Farhodning qaytadan tutqun qilinganligi oshkorlandi. Dilshod Farhodning Amerikada yashayotgan ogisi Dilmurod Farhodning bildirishicha, Dilshod Farhod 2014-yili 5 yillik jazo muddatini to'shqizib qo'yib berilgan bo'lsa-mu, ammo uningga kimlik berilmay, yanada soqchilar tarafidan oila nazoratiga elingan. Urumchidan boshqa joylarga berishga yo'l qo'yilmagan. U hatto Urumchining o'zidami kishilar bilan bo'ladigan normal aloqasi va tirikchilik imkonlaridan mahrum qilingan holatda yashashga mahkum bo'lgan. Dünya Kishilik huquqi xitobnomasi e'lon qilinganligining 70 yillik xotir kuni munosabati bilan Amerika Kaliforniya shtati Los Angeles shahridagi Mevalik bog' san'at va melodiya akademiyasi to'liqsiz o'rta maktab bolalarga bir xotirlash faoliyati o'tkazgan. Bu maktabdagi 6-yillik bir o'quvchi Uyg'urlar haqida izlanib, maqola yozishga topshiriq berilgan. Shundaqla barliq o'quvchilarga Uyg'urlarni va Uyg'urlarning hozirgi ahvolini tonishtirish uchun Uyg'urlarning faxrlik olimi Amerika Kaliforniya shtati NASA shirkatining tadqiqotchisi Erkin Sidiqni bu faoliyatga alohida taklif qilgan. 300 dan ortiq o'quvchilar yig'ilgan maktabning cho'ng zalida Erkin Sidiq apandi Uyg'urlarni va Uyg'urlarning hozirgi zolim Xitoy kommunist sog'an zulmi ostidagi ahvolni tunishtirib, cho'ng ekranda ko'rsatib turib leksiya so'zlagan. Yig'indan keyin 60 o'quvchi bor bo'lgan 6-sinfga kirib, o'zining o'sib yetilishi va vatanimizning hozirgi qiyin ahvolini so'zlab berish bilan birga bir payda dutta chelib, sabiylarni Uyg'urlar haqida cho'nqur ta'sirotlarga ega qilgan. Fuqarolar kuchi tashkiloti Dünya Kishilik huquq xitobnomasi e'lon qilinganligining 70 yillik xotirasida Amerika Davlat Majlisi Xi Jinping fashizmini cheklash, Xitoydagi demokratik o'zgarishlarni olg'a siljitayli, yangi vaziyat va yangi strategiya deb mavzu qo'yilgan 13-navbatlik millatlar va e'tiqodlar aro yosh rahbarlarni tarbiyalash yig'inini ochdi. Yig'inga Xitoylardan boshqa yana Uyg'ur, Tibet, Mo'ng'ul qatorliq millatlarning vakillari taklif qilingan edi. Avam palata a'zosi ayrim so'z qilib, Xitoydagi aloqador masalalarni bir qor eslatib o'tgandan keyin navbatda qiziq nuqtalardan bo'layotgan yer shari Magnitskiy qonunining ravurs unumga ega bo'layotganligini, buning normal insonlarning normal turmushini benormal qilib qo'yadigan bir qism kishilarga ajallik zarba beradiganligini alohida ta'kidladi. Uyg'ur, Mo'ng'ul va Tibet vakillari so'zga chiqib aloqador ahvollardan ma'lumotlar berdi. Fuqarolar kuchi tashkilotining bu yilgi yig'ini uchun 3 dona mukofot ta'sis qilgan edi. Lagerdan qutulib chiqqan Mehrgul Tursunning lagerdagi kechirmishlarini, shundaqla uning kechirmishlaridan Uyg'urlarning hozir qanday ahvolda ekanligini tasavvur qilish mumkinligini yig'in ahliga yana bir qatim eslatib o'tdi. Shuningdek, uning Xitoydagi zulmni fosh qilish jihatda botirlik ko'rsatganligini, uning bu jihatdagi g'ayratiga opirin o'qish yuzasidan 2018-yillik mukofotning yana birining Mehrgulga berilganligi e'lon qilindi. 10 dekabr Xalqaro kishilik huquq kuni. Shundaqla Xalqaro kishilik huquq xitobnomasi e'lon qilinganligining 70 yillik xotira kuni. Amerika hukumatı va har qaysi kishilik huquq organlari e'lon qilgan ma'lumotlarda Sharq Turkistonda 2 milliondan oshiq kishining yepiq tarbiya lagerlariga qamilib, diniy e'tiqodi va insoniy huquqlardan voz kechishga majburlanayotganligi tilga ilingan mushundaq bir paytda Uyg'urlarga yurgizayotgan zulmni oyoqlashtirish uchun yer shari xarakterlik harakat qo'zg'ashning muhimligi ta'kidlandi. Shuning bilan bir vaqtda Yevropa ittifoqining Xitoyda turishlik vakillarimi kishilik huquq kuni munosabati bilan maxsus bayonot e'lon qilib, Xitoy hukumatini o'zi qo'l qo'ygan xalqaro kishilik huquq xitobnomasiga amal qilishga chaqirdi. Ular bayonotda Xitoydagi og'ir kishilik huquq vaziyatini tilga olganda, bo'libmi Uyg'urlarning vaziyatining ko'rinarli darajada og'irlashganligini misol ko'rsatgan. Bayonotda monolar tilga ilingan. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining dokladini o'z ichiga olgan bir qator ishonchli ma'lumotlar, masalan, yepiq tarbiya markazlaridagi keng ko'lamli tutqun qilishlar, Uyg'urlar va boshqa oz sonli millatlarga
og'ir ta'sir ko'rsatmoqda. Kishilarga keng ko'lamlik nazorat orqali tahdid selish, sayohat erkinligiga cheklama qo'yish, Yevropa ittifoqi va boshqa joylardagi Uyg'urlarning tahdidga uchrashi va majburiy qaytarib etilishdek voqealar hammasi Sharq Turkistondagi og'irlashayotgan vaziyatni ishorat qilib turmoqda.